Günü keçen Akrova 2023 yılının 16 may günü saat tahminen 9-10'lar atrafıda ijtimoiy tarmoqlarda Andijon şahrining Yorboshi mahallasida bir nechta haydovchilar transport vositasida guruh bo'lib, harakat xavfsizligi qoidalarini buzgan holda o'zining va o'zgalarning hayotini xatarga qo'yib harakatlanmoqda degan mazmundagi video lavha tarqalgan edi. Andijon bedarvoza qoldimi sarlavhasi ostida tarqalgan bu holat jamoatchilikning haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Andijon viloyati İçki İşler Başkarması Cemaat Xavsizligi Xizmati Yol Hareketi Xavsizligi Başkarması xodimlari tomonidan holat yuzasidan tezkor surishtiruv olib borilib, qoidabuzar haydovchilarning shaxsiga aniqlik kiritildi. Ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy Javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga asosan bayonnomalar rasmiylashtirildi. Ular bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Hurmatli fuqaro, siz avtomashinadan tana qismingizni chiqarib video siyomga qilganligingiz uchun sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bo'yicha tegishli moddasi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiryapti, barmog'ingizni bosib qo'yadi. Mashinamda guruh-guruh bo'lib harakatlandik. Biz o'zimizga yaxshi xulosa chiqardik. Hech kimga tavsiya qilmaymiz. Boshqa qaytarilmaydi. Bugun mahallamizda to'y bo'ladi, yana boshlanish uylanuvdi. Shu kortej orqali qatnashdik. Jiyanim moshinadan kallasini chiqarib oldi. Shu qilgan ishimizga pushaymonmiz. Gentra rusumli avtomashinadan lyukidan kameraga olish anaqasida chiqib videoga olodi. Qoida buzarlik qilodi. Shundan pushaymonmiz aka, boshqa qaytarilmaydi. Boshqalarga tavsiya qilmaymiz aka. O'rtog'imiz to'yda kortej bo'lib birga harakatlandi va qoida buzarlik sodir etdi. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Avtomobilimda oshnamning to'yida kortej qilib harakatlanganmiz. Chora ko'rildi, aybimizdan pushaymonmiz. Yo'l harakati xavfsizlik qoidalariga rioya qilamiz. Oyna qismidan kallamni chiqarganim uchun menga ma'muriy javobgarlik qo'llanildi. Qayta bu narsa takrorlanmaydi va boshqalarga ham tavsiya qilmaymiz. Shu o'rinda barcha yo'l harakati qatnashchilaridan amaldagi yo'l harakati qoidalariga, harakatlanish madaniyatiga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Bu sizning va yaqinlaringizning hayoti uchun muhim. O'zgalarning umriga zomin bo'lib qolmang.